Shinjonning muqaddas joylaridan Itqo masjidida mahalliy hukumat ramzlaridan biri tomda xilpirab turibdi. Bizga berilgan ruxsat uyushtirilgan tomoshaga o'xshardi. Bu yerda Xitoy hukumati diniy e'tiqodni qattiq nazoratga olganligi to'g'risidagi xavotirlarni ko'rmaysiz. Masalan, hukumat tomonidan tayinlangan imom Shinjonda uzun soqol qo'yish taqiqlanganini inkor qiladi. Ularniki diniy e'tiqod qilish qilmaslik u o'zining erkinligi. Soqolmi shuning ishida. U o'zining ixtiyori. Bizningki davlatimizda hech qachon dinga besimishlik qilmagan. Rasmiy hamkorlarimizdan bir amallab xoli bo'lganimizda eshiklarga qulf osilgan va kimsasiz uylarda islomiy an'ana hamda e'tiqodning ta'qib etilayotganiga aniq dalillarni ko'rdik. Oqqa qora qilib, shu qishloqda yashovchi odamlarga ayrim diniy amallarning taqiqlangani haqida yozib qo'yishgan. Mana bu yerda 10-punktda yoshlarning uzun soqol qo'yishi mumkin emas deb yozilgan. Uylarga yaqin joyda Shinjonning qayta tarbiyalash markazlaridan biri bor ekan. 100 minglab Uyg'ur, Qozoq va boshqa musulmon etnik ozchiliklar ularning ichida ko'zdan g'oyib bo'lgan. Mintaqa bo'ylab qurilgan mana bu masjidlar buzilgan va buzilmoqda. So'nggi 2 yilda shahar, tuman va qishloqlarda sunniy yo'ldosh orqali ko'rinib turgan diniy maskan bo'lmish masjidlar quruq yerdagi dog'ga aylangan. Xitoy Shinjondagi siyosati yillar bo'yi davom etgan bo'lguncha harakatlarga munosib javob ekanligini mana bu ko'rgazmada ko'rsatishga harakat qiladi. Biroq bu siyosatning oqibatini Keriya shahrida mustaqil ravishda tasvirga olishga borayotganimizda qiyinchilikka duch keldik. Men undan masjidga o'ta olamizmi deb so'raganimda yo'l yopiq deb javob berdi. Bizningcha yo'l hozirgina. Biz kelishimizdan sal oldin yopilgan. Mototsikl, skuter va boshqa mashinalar ham to'xtab, nimaga o'tish mumkin emasligini so'rayotganiga guvoh bo'ldik. Biz ulkan darvozaxonasi bo'lgan mana bu Aytika masjidiga nima bo'lganini bilishga qiziqdik. Uning soyalari masjid 2017-yilda ham qat rostlab turganini ko'rsatadi. Biroq ular hozir yo'q. Masjid atrofini o'ragan tijoriy qurilishlar orasida ko'rinmay qolgan. Biz ayrim qurilish obyektlarini yaqindan tasvirga olishning uddasidan chiqdik. O'rtada masjid namozxonasining gumbazi yolg'iz turganini ko'rish mumkin edi. Biroq mana bu ekskavator bir vaqtlar masjid darvozaxonasi bo'lgan yerda turardi. Masjid yonidagi an'anaviy Uyg'ur mahallalari ham yer yuzidan supurib tashlangan. 2 yil oldingi tasvirlarda eski uylarni ko'rish mumkin edi. Bir necha oydan so'ng barcha binolar yo'qolib qolgan. Mana bu bir parcha yer zamonaviy Xitoyni oldinga intiltirayotgan ikki kuch, siyosiy barqarorlik va iqtisodiy rivojlanishni o'zida aks ettiradi. Bu mahallalarda kambag'allar yashagani shubhasiz. Biroq bu mahallalarni buzish, u yerlarda yashaganlarning diniy e'tiqodini bostirish va 100 minglab odamni qayta tarbiyalashga yuborish orqali bo'lmoqda. Xavotirli tomoni shuki, butun tarix va madaniyat yo'q qilinmoqda. 2015-yilda Itqo masjidiga namoz o'qish uchun kelayotgan odamlarni tasvirga olgandik. Soqollar yaqqol ko'zga tashlanardi. 4 yildan so'ng yuzlar qirib tozalangandi. Namozdan oldingi holat esa mana bu edi. Ichkarida 4-5 odam jimgina namozini o'qiyapti. Biz ko'rib turgan narsa Xitoy hukumati bu mintaqada islomni bo'g'ayotganiga dalil bo'lmaydimi? Ilgari haqiqatan ko'pdi. Nima uchun ko'pdi desa, u vaqtida hamda bunda ish o'rnidan ta'minlaydigan ish yo'q. Lekin xalqlarning turmush namorat, 30 yoshliklar ish emgak bilan va tijorat bilan, hunar kasb bilan shug'ullanib o'tadi.
Şunda bolgandan kündüzü ola ticaret kılıdı, ya ki öner kesip, ya hizmet kılıganlık üçün, ya bir yakil namaz okuyduğunu vakti. Yakın yakın geçe bu joy ihlosmand jamoaning urup turgan yuragi edi. Bugün ise bu yerde diyarli hiç kim yok.